Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Buxoro universiteti Milliy g'oya ma'rifat asoslari va huquq ta'limi kafedrasi o'quvchisi Gulvanur Rahmonova bo'laman. Fanimiz ijtimoiy ishda bola huquqlarini himoya qilish deb nomlanadi. 3-chi mavzu bugun milliy qonunchilikda bola huquqlari kafolatlari. Rejalarimiz: birinchi reja bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni. İkinci rejamız, bolalarını onların sağlığına zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni deb nomlanadi. Bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonun O'zbekiston Respublikasining hududiy tarixida bola huquqlariga oid birinchi maxsus qonun hisoblanadi. 2007-yil 1-dekabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 12-chi yalpi majlisida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilingan bola huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuni ma'qullanib, 2008-yil 8-yanvarda kuchga kirdi. Mo'ljallangan maqsadga ko'ra bu bolaning huquqiy ahvolini belgilashga doir munosabatlarni tartibga solishga, bola huquqlari va erkinliklarini yuridik kafolatlashga qaratilgan. Qonunning maqsadiga binoan bola huquqlari va manfaatlarini amalga tatbiq etilishini ta'minlaydigan kafolatlarni belgilash qonun bilan tartibga solinadigan asosiy obyekt hisoblanadi. Ta'kidlash joizki, uning moddalarining yarmidan ko'pi bola huquqlarining kafolatlarini belgilashga bag'ishlangan. 4 bob 32 moddadan iborat bo'lgan mazkur qonun O'zbekiston qo'shilgan bola huquqlari konvensiyasini milliy qonunchilikka to'liq implementatsiyasi hisoblanadi, ya'ni 1989-yil noyabrda qabul qilingan bola huquqlari to'g'risidagi demak konvensiya moddalarini, qoidalarini aynan mazkur qonun to'liq joriy qilinishi hisoblanadi. Demak, mazkur qonunda sog'liqni saqlash, ta'lim, ijtimoiy ta'minot, har tomonlama rivojlantirish demak sohalarda bola huquqlarining kafolatlari mustahkamlab qo'yilgan. Ushbu qonunda ijtimoiy zaif bolalar va alohida ehtiyojlarga muhtoj bo'lgan bolalarning huquqlari alohida e'tiborga olingan. Aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan bolalar uchun alohida bo'lib ajratilgan va ularga keng imkoniyatlar berilishi ko'rsatib o'tilgan. Qonunning qisqacha tafsiliga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, u quyidagicha hisoblanadi. Qonunda uning maqsadi sifatida bola huquqlarining kafolatlari sohasidagi munosabatlarni tartibga solish belgilab qo'yildi. Qonunning 3-chi moddasida bolaning qonuniy vakillari, vasiylik va homiylik, yetim bola, jismoniy yoki ruhiy rivojlanishi nuqsonlari bo'lgan bola, ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar, nogiron bola, ota-onaning o'rnini bosuvchi shaxslar, ota-ona qaramog'ida mahrum bo'lgan bola tushunchalarga alohida to'xtalib o'tilgan va ularga alohida ta'riflar berib o'tilgan. Qonunning umumiy qoidalari deb nomlangan 1-chi bobida shuningdek bola huquqlarini himoya qilish bo'yicha davlat siyosati, davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining bola huquqlarini ta'minlash bo'yicha vakolatlari, bola huquqlarini ta'minlashda fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari va nodavlat notijorat tashkilotlarining ishtiroki masalalari o'z aksini topadi. Bola huquqlarining asosiy kafolatlari deb nomlangan 2-chi bobida esa bola huquqlarining qonuniy kafolatlari, bolaning yashash huquqi kafolatlari, bolaning individuallikka va uni saqlab qolishga bo'lgan huquqi kafolatlari, bolaning erkinlik va shaxsiy daxlsizlik huquqi kafolatlari, bolaning himoyaga bo'lgan huquqi kafolatlari, bolalarni tarbiyalayotgan oilalarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash, bolaning oilaviy muhitga bo'lgan huquqi kafolatlari, bolaning g'ayriqonuniy ko'chirilishdan himoyalanish huquqi kafolatlari va bolaning o'z fikrini ifoda etish huquqi kafolatlari belgilab berilgan. Demak, aynan qonunning 16-chi moddasida bolaning axborot olish huquqi kafolatlari ko'rsatilgan bo'lsa, 17-chi moddada bolaning fikrlash, so'z, vijdon erkinligi, e'tiqod erkinligi huquqlari kafolatlari ko'rsatib berilgan. Bolaning xususiy mulkka bo'lgan huquq kafolatlari, bolaning turar joyiga bo'lgan huquq kafolatlari, bolaning mehnat qilish huquqi, bolaning dam olish, bo'sh vaqtiga ega bo'lgan huquq kafolatlari,
Bolanın sağlığını saklaş, bolanın bilim olish huquqi kafolatlanadi kabi demak jihatlar moddalarda o'z aksini topgan. Bolalarning alohida kategoriyasi hisoblangan ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar huquqlarini qo'shimcha kafolatlar deb nomlangan 3-bobda esa ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarning oila muhitiga bo'lgan kafolatlari İctimai himayeye muhtaç bolalarning jamiyatga uyg'unlashish huquqi kafolatlari. İctimai himayeye muhtaç bolalarning turar joyiga bo'lgan huquqi kafolatlari. İctimai himayeye muhtaç bolalarning ijtimoiy yordam olishga bo'lgan huquqi kafolatlari. Hamda nogiron bolalar jismoniy yoki ruhiy rivojlanishda nuqson bo'lgan bolalarning tibbiy ijtimoiy yordam olishga bo'lgan huquqi kafolatlari hamda İctimai himayeye muhtaç bolalarning ta'lim olish huquqi kafolatlari belgilab qo'yilgan. Qonunning yakunlovchi qoidalarini o'z ichiga olgan 4-bobida esa bola huquqlarining kafolatlari sohasidagi nizolar hal etish tartibi, mazkur qonun hujjatlarini buzganlik uchun javobgarlik, qonunning kuchga kirishi tartibi belgilab qo'yilgan. Aynan demak, bu qonun bilan O'zbekiston hududidagi barcha demak bolalarning huquqlari to'liq kafolatlab qo'yilgan deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining alohida qonuni qabul qilingan. Mazkur qonun 6 bob hamda 27 moddani o'z ichiga oladi. Qonunchilik palatasi tomonidan 2017-yil 15-avgustda qabul qilinib, Senat tomonidan aynan shu yil 24-avgustda ma'qullangan. Bolalarni ularning sog'ligiga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi qonunning 1-moddasida ushbu qonunning maqsadi bolalarni ularning sog'ligiga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iborat deb qayd etilgan. Qonunning 4-moddasida asosiy tushunchalar keltirilgan bo'lib, ularning ayrimlari bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Demak, bular quyidagilar: bolalar 18 yoshga to'lmagan, voyaga yetmagan shaxslar, bolalarning sog'ligi, bolalarning jismoniy, ruhiy, ijtimoiy jihatdan sog'lomlik holati, bolalar sog'ligiga zarar yetkazuvchi axborot, bolalar o'rtasida tarqatilishi, ushbu qonunga muvofiq taqiqlangan yoki cheklangan axborot mahsuloti deb ta'rif berib o'tiladi. Umuman olganda ushbu qonunda bolalarning sog'ligiga axborot orqali yetishi mumkin bo'lgan zararlarning oldini olish maqsad qilib qo'yilgan. Shuningdek, bolalar ongiga g'ayriqonuniy axborot ruhiy ta'sir ko'rsatishining, ularga hiyla ishlatilishining, bolalarni g'ayri-ijtimoiy harakatlarga undovchi axborot mahsuloti tarqalishining oldini olish, ushbu sohadagi huquqbuzarliklarni profilaktika qilish nazarda tutilgan. Demak, bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilishni amalga oshiruvchi organlar, tashkilotlar tizimiga voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Respublika idoralararo komissiyasi hamda voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar tumanlar idoralararo komissiyalar, mahalliy davlat hokimiyat organlari, ta'lim muassasalari, davlat sog'liqni saqlash tizimini boshqarish organlari, shuningdek O'zbekiston matbuot va axborot agentligi ushbu masalada maxsus vakolatli davlat organi hisoblanadi. Aynan shu bo'yicha demak to'xtalib o'tadigan bo'lsak, aynan yuqorida ko'rsatib o'tilgan bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilishni amalga oshiruvchi organlar, tashkilotlar. Demak, voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Respublika idoralararo komissiyasi voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, Toshkent shahar, tumanlar, tumanlararo komissiyalar, mahalliy davlat hokimiyat organlari, ta'lim muassasalari bular aynan bolalarga zararli axborot yetkazishini oldini olishga aynan axborotlarni qay tariqa demak berilyapti, aynan shu ma'noda nazorat amalga oshiradi va tegishlicha demak chora ko'rishga harakat qiladi. Misol uchun ta'lim muassasalari deb ko'rsatilgan ekan, aynan ta'lim muassasalarida
huquqiy fanlar, demak, e'tiborladi. Masalan, hozirgi paytda maktabgacha yoshdagi bolalar uchun ham demak, alohida bola huquqlari bo'yicha mashg'ulotlar o'tkaziladi. Aynan bular orqali ularga shu o'yin shaklida ko'proq mashg'ulotlar mazmuni singdiriladigan bo'lsa, boshlang'ich sinfda, ya'ni 1-sinfdan to 4-sinfgacha bo'lgan davrda aynan ma'lum bir fanlar tizimida huquqiy ma'lumotlar yetkazib beriladi. Masalan, tarbiya fani tizimidagi mavzularda ham bolalarni shu huquqini ongini huquqiy ongini rivojlantirishga qaratilgan ma'lumotlar beriladi o'qituvchi tomonidan va 5-6 sinfdan boshlab alohida konstitutsiya olamga sayohat yoki konstitutsiyaviy huquq kabi fanlar asta-sekinlik bilan soatlar ko'paytirib boriladi va 7-8-9-10-11 sinflarda huquq fanlari murakkablashib, yoshlarning yosh xususiyati, psixologik holatga qarab demak, murakkablashib, chuqurlashib boradi. Aynan ta'lim muassasalarida mana shu fanlar orqali o'quvchilarga demak, huquqiy ongni o'stirishga harakat qilinadi. Aynan mana shu fanlardan dars beruvchi huquqshunos pedagog demak, bolalarni zararli demak, ularga sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotlardan ehtiyot bo'lishi kerakligi to'g'risida ham demak, bevosita ma'lumotlar berib borishi kerak. Demak, bundan tashqari ommaviy axborot vositalari bolalarning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotlar haqida materiallar tayyorlash hamda aholining axborotga oid va huquqiy madaniyatni yuksaltirishga qaratilgan tadbirlarni yoritishi qonunda ko'rsatilgan. Aynan bu bo'yicha ommaviy axborot vositalarida kerakcha ko'rsatuvlar yoki radioda eshittirishlar olib borilishi kerak. Keyingi miqyosda qonunning 1-3 bobi 16 moddasida bolalarning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotni tavsiflash hamda axborot mahsulotining yoshga oid tasnifi keltirilgan. Shuningdek, 17 moddasida axborot mahsulotining yoshga oid tasnifi keltirilishi ham ko'rsatilgan bo'lib, unga ko'ra 7 yoshga to'lmagan bolalar uchun 0 plus, 7 yoshga to'lgan bolalar uchun 7 plus, 12 yoshga to'lgan bolalar uchun 12 plus, 16 yoshga to'lgan bolalar uchun 16 plus hamda aynan 18 yoshga to'lgan bolalar uchun 18 plus yozuvlari ko'rsatilishi kerak. Ya'ni hozirgi paytda shu televideniya ko'rsatuvlariga qaraydigan bo'lsak, ko'pchiligini pastida demak, 6 plus, 7 plus yoki 18 plus kabi yozuvlarni ko'rishimiz mumkin. Aynan 0 plus deganda demak, ko'pincha bolalar bob ko'rsatuvlarda bo'ladi bu. Ya'ni ko'pincha multfilmlarda bo'ladi, ma'lum bir kinolarda bo'ladi. Va demak, 16 plus aynan o'smirlik davridagi yoshlarda va 18 plus degan ma'lum seriallar bo'lishi mumkin. Aynan bular 18 yoshga to'lgan shaxslar ko'rish kerakligini anglatadi. Lekin hozirgi paytda hamma ham mana shu narsaga amal qilyaptimi degan savol tug'iladi. Ko'pincha biz qaraydigan bo'lsak, aynan o'zbek oilasida oilaviy holatda o'tirib, ko'pincha yosh kattalar bilan birgalikda bolalar ham ma'lum bir seriallarni ko'rishga majbur bo'ladi. Aynan bu holatda imkoni boricha, demak, ota-onani bo'yniga asosiy majburiyat bo'ladi. Ya'ni bu ongli ravishda aynan shu ma'lum bir axborot mahsuloti, serial bolani ongiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi degan savolni qo'ygan holatda, aynan demak, bu ko'rsatuvni imkoni boricha, demak, alohida ko'rish yoki bo'lmasa bolalar uchun alohida sharoit yaratib berishni o'ylab ko'rish kerak. Aynan bolalar kelajak avlod ekan, albatta uni tarbiyasiga demak shunchaki loqaydlik bilan qarashga haqqimiz yo'q. Aynan qonun bo'yicha ham ko'rsatib berilgan ekan. Aynan qonunni ijrosini ta'minlash har bir shaxsdan boshlanadi. Demak, avvalo o'zimizdan boshlashimiz kerak. Aynan bu borada nazoratni o'z qo'limizga olishimiz kerak bo'ladi.
Qonunning 5-bobida axborot mahsulotining ekspertizasi va uning huquqiy oqibatlari keltirilgan. Shuningdek, 23-moddada nizolarni hal qilish tartibi, 24-moddada bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzganlik uchun javobgarlik aks etgan. Aynan bu bo'yicha demak, ma'lum shu tamaki mahsulotlari demak, reklama qiluvchi nimalar bo'lishi mumkin, demak, ko'rsatuvlar yoki kinolar bo'lishi mumkin. Aynan doimiy ravishda aynan bolalarga ta'sir o'tkazish nima maqsad qilib ma'lum shaxslar aynan o'sha zararli oqibatlar, zararli illatlarni targ'ib qiluvchi ko'rsatuvlarni yoki ma'lum bir videoroliklarni bolalarni ko'rish uchun doimiy ravishda shu sharoit qilib beradigan bo'lsa, demak, uni orqasida ma'lum bir zarar, demak, bola sog'lig'iga zarar yetkazuvchi maqsad qo'yilgan bo'lsa, aynan bu kabi ishni amalga oshirgan shaxslarga nisbatan qonuniy choralar ko'rilishi, demak, nazarda tutilgan. Qonunning 27-moddasida ushbu qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 6 oy o'tgach kuchga kirishi qayd etilgan. Demak, aynan har bir o'sha davlat tomonidan qabul qilingan har bir qonun mohiyatida kelajak avlod degan yoshlarni har tomonlama barqaror avlod bo'lish uchun demak qilingan xatti-harakatlar maqsad g'oya yo'tadi. Ya'ni o'sha birinchi rejamizda aytib o'tgan bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonunda ham aynan O'zbekiston hududidagi yashayotgan O'zbekiston fuqarosiga ega bo'lgan barcha bolalarni ularni jinsi, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, demak, ota-onasi mavqeidan qat'iy nazar qonun oldida teng ekanligi, ular uchun demak, ta'lim olish majburiy ekanligi, maktab aynan tashkilotlar, muassasalar davlat nazoratida ekanligi ko'rsatib berilgan. Aynan ikkinchi qonunimizda ham imkoni boricha bolalarni yoshiga to'g'ri kelmaydigan, ularni ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan axborotlardan uzoqroq qilishni maqsad qilib demak ko'rsatilgan. Aynan ikkita qonun mohiyati bo'yicha kelajak avlodni yuqori darajada hozirgi paytdagi jahon standartlari darajasiga to'g'ri keladigan kadrlar qilib yaratishga demak asosiy maqsad yotibdi. Aynan bu ham demak rivojlangan davlatlar tajribasidan olishimiz mumkin. Aynan ta'limga tikilgan 1 dollar 100 dollar bo'lib qaytadi 10 yildan keyin degan ibora bekorga aytilmagan. Aynan bugun biz yosh avlodga, uning tarbiyasiga demak to'liq e'tibor qaratadigan bo'lsak, albatta uning samarasini yaqin 10 yillikda bir necha barobar ko'rishimiz mumkin. Ya'ni hozirgi paytda inson kapitali degan tushuncha ham ko'p ishlatiladi. Aynan inson kapitali deganda ma'lum bir davlatning 3 yoshdan 22 yoshgacha bo'lgan shaxslarga nisbatan ajratiladigan iqtisodiy demak xarajatlarini nazarda tutiladi odatda. Aynan bu bo'yicha statistik ma'lumotlar o'rganilganda qanchalik mana shu yoshdagi shaxslarga, fuqarolarga qaysi davlat yuqori darajada uni ta'lim olishga, sog'lig'iga yuqori darajada demak pul tikkan bo'lsa, albatta uni demak samarasini 10 yillarda bir necha barobar qilib olishi tasdiqlangan. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari, Janubiy Koreya, Yaponiya kabi davlatlarni bu borada misol qilib keltirishimiz mumkin. Aynan O'zbekiston ham aynan shu yo'lda boryapti. Demak, ta'limni tarbiyani rivojlantirish orqali demak ilmni rivojlantirish orqali unga e'tiborni yuqori darajaga ko'tarish orqali davlatni rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shish asosiy maqsad qilib belgilangan. Aynan bugungi mavzu bo'yicha umumiy asosiy ma'lumotlardan iborat. Aynan keyingi darslarimizda bu mavzu bo'yicha ma'lumotlarni to'ldirib boramiz. Rahmat.